Tunukafondan oldin darvoza qo'ydirgan yaxshimi yoki bo'lmasam darvoza qo'ydirgandan so'ng tunukafon qilgan yaxshimi? Hozir mana shu savolga javob berib o'tib ketaman. Albatta video foydali bo'lsa bitta like bosib qo'yasiz. Agar tunukafondan oldin darvoza qo'ydirsangiz, aynan mana shu darvozaxonada to'sin bo'ladi. Ana o'sha to'sinda eng tushgan joyidan, eng pastga qadalgan bel beradi to'sin bilasizlar. Qadalgan joydan darvozani eng tepa qismigacha masofa eng kamida 30-35 sm bo'lishi shart. Ana o'shanda darvozaxonangizga o'zingiz xohlagan uslubdagi patologni hovuz ko'rinishda qilish imkoniyatiga ega bo'lasiz. Mana shunaqa foydali ma'lumotlar bilan biz videorolikimizni boshladik, qadrdonlar. Barchalarga assalomu alaykum. Sizlar bilan men usta Shohruxbek. Biz jamoamiz bilan birgalikda xonadonlarga ajoyib ko'rinishga ega bo'lgan tunukafon ishlarini qilib kelmoqdamiz. Bu sohada 7 yillik tajribaga egamiz. Bizning navbatdagi xonadonimiz Farg'ona viloyati Quva tumani Dmitriyevda juda ham go'zal holatda o'z nihoyasiga yetdi. Bugun 19-may 2025-yilda olinayotgan video bu. Hozirgi kunda 1 kvadrat metr tunukafonning narxi barcha xarajati ichida vodiy bo'ylab 140 ming so'mdan qilib berilmoqda. Vodiydan tashqari viloyatlar bo'ylab esa 150 ming so'mdan qilib berilmoqda. Agar siz ham xonadoningizni sifatli ko'rinishda tunukafon qilmoqchi bo'lsangiz, albatta ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'laning. Agar siz bizni xonadon egasi kabi musofir yurtdan kutayotgan bo'lsangiz, ekraningizdagi telefon raqamlarimizda Telegram ham, WhatsApp ham doimiy ishlab turmoqda. Bemalol internet orqali bog'lanib zakaz qilish imkoniyatiga egasiz. Hurmatli do'stlar, videoni boshdan oxirigacha ko'rsanglar, inshaalloh mana shu xonadonimiz haqida to'liq ma'lumotlarni video davomida berib o'tamiz. Albatta videoga bitta like bosib, kommentariyaga videoni ko'rib bo'lganingizdan so'ng o'z fikringizni yozib qoldiring. Haykancha do'stlar, uyni qurilish qilayotgan tanishingiz bo'ladigan bo'lsa, mana shu videoni sekin unga yuborib qo'ying. Inshaalloh u uchun va siz uchun ham foydali va manfaatli bo'ladi. Biz videorolikimizni boshladik. Xo'p, qani bismillahirrohmanirrohim deb xonadoningizga shundoq kirganingizda sizni mana shunaqa go'zal atmosferaga ega bo'lgan tunukafon patolog kutib olsa boshqacha bo'lsa kerak. Nima dedinglar? Qadrdonlar, biz aynan videorolikimizni mana shu darvozaxonamizdan boshladik. Xo'p, darvozaxonamizni ikkiga bo'lib qilib berganmiz. O'rtada reglimiz bor edi. Agar biz mana shu darvozaxonani ikkiga bo'lmasdan to'g'ri o'tkazib yuborganimizda, aynan mana bu yonbosh qismdagi akfa romimizdan patologimiz pastga qarab tushib ketar edi va xunuk bo'lib qolardi, jaydari tili bilan aytganda. Shuning uchun biz mana shu reglni o'rab, ikkiga bo'lib, ikkita bir xil egizak ko'rinishga ega bo'lgan tunukafon ishlarimizdan qilib berdik. Sizlarga ma'qul keldimi ikkiga bo'lganimiz yoki yo'q? Albatta kommentariyaga yozib qoldinglar. Sizlarning fikringiz biz uchun juda ham muhim. Chekalariga pianino ko'rinishda qilib berganmiz. Chekalarini sababi yana shu mana bu romga to'xtalamiz. Chekalarni hovuz qilmaganmiz, lekin xuddi hovuzga o'xshatib chiqarib berganmiz. Bu fasonimizda eng tushgan to'sindan karnizimizni tagigacha 18 sm tushadi xolos. 18 sm tushadi. Chekalari mana bu patolog bilan bu patologimiz bitta nolda turibdi. Aynan mana shu patolog bilan bu patolog bitta nolda turibdi, lekin bir qarashda chekalari hovuzga o'xshab chiqadi. Hurmatli obunachilar, xonadoningizga bizni chaqirsangiz, xonadoningizni razmerlariga moslab, xudo xohlasa, o'zimiz fasonlarni tavsiya qilamiz va dizayn chiqaramiz. Inshaalloh sizni xonadoningizga yarashadigan fasonni maslahat beramiz o'zimiz. Bu mana ichkari shapkamizning ko'rinishi, qadrdonlar. Ichkari shapkamizning uzunligi 28 metr atrofida, eniga esa 125 sm chiqqan. Biz mana bu o'rtada ustunlar bor edi. Romning o'rtasida bilasizlar ustun bo'ladi. Ana shu ustunlarni oppoq rangda romimiz rangida o'rab berganmiz. Ustun tepa qismlarini korishniy svetda o'rab berganmiz. Hurmatli obunachilar, mana bu yerda ham ko'rishingiz mumkin. 3 dona ustunimiz bor. Xo'p, undan tashqari mana bu yerda 14 metrga eni 70 sm bo'lgan ichkari shapkamiz ham mavjud. Hozir sizlarga ko'rsatib o'taman. Bu shapkamizni ham kobra fasonda qilib berganmiz. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Bir tekisda tunukafon ishimiz juda ham go'zal holatda bo'lib turmoqda. Bu tomonda shapkamizni ham hozir sizlarga yaqinlashtirib ko'rsataman. Mana hurmatli obunachilar, o'ta ham yaqin masofadan ko'rsatib bermoqdaman ishimizning sifatini. Albatta o'zingiz tekizligiga
ko'rib baho bering. Tunukamizda hech qanday valna yo'q, go'zal holatda bo'lib turmoqda. Aynan mana shu xonadonimizni egasi Qudratullo akamiz bizni YouTube tarmog'idan ko'pdan beri kuzatib, ishlarimizni Shohruxbeyning ishi sifatli ekan deb bizga buyurtma qildi va xudo xohlasa o'zimiz kelib mana xonadonlarni chiroyli qilib tunukafon qilib berdik. Xonadon egasi o'zlari musofir yurtda ish qiladilar. Musofir yurtdan bizga telefon qilib bog'landi. Hozir yarim soat avval telefonda gaplashdik. O'ta ham zo'r emotsiyada rahmat Shohruxbey, ko'nglimdagidek chiqdi, zo'r chiqdi deb gapirdilar. Faqat men xonadon egasini videoga chiqarmadim, to'g'risi. O'zlarining gapini sizlarga yetkazib qo'ymoqdaman. Inshaalloh xonadon egasiga biz qilgan tunukafon ishlari yoqdi. Xo'p, endi mana darvozaxonamizni ko'rdinglar. Tashqari shapkamizni ham ko'rsatib o'taman va narxini aytib o'taman nech pulga berganimizni. Tashqari shapkamizni ham uzunligi 28 metr atrofida, eniga esa bu tomoni 55 sm chiqqan, mana bu tomoni esa 45 sm atrofida chiqqan. Lekin aynan mana shu ko'bra fasonda katta kichiligi bitta qaraganda bilinmayapti. Sababi bu fasonimiz bir qavatli fason, любой figurali joyga yoki bo'lmasam deylik perikosli joyga ham tushib ketaveradi. Hurmatli obunachilar, ko'rishingiz mumkin. Tunukamiz bir tekisda go'zal holatda bo'lib chiqdi. Darvozaning tepasini ham apshipka qilib o'rab berganmiz. Endi hurmatli obunachilar, tashqari shapkamiz darvozaxonamiz ikkiga bo'lingan holatda. Darvozaning tepa qismidagi apshipkalar, ichkari shapkamiz 28 metrga 125 sm atrofida va o'ng tomonda ko'rdingiz 14 metrga 70 sm shapka va undan tashqari mana bu 2 dona kosmosimiz bilan birgalikda xonadon egasiga barcha xarajati ichida $2050 bitkazib berdik, hurmatli obunachilar. Tunukamizning rangi maloshniy rangga, korishniy rangda bo'ldi. SMZ mahsuloti, ya'ni Samarqand metallurgiya zavodidan olib kelingan tunukafonimiz. Biz aynan o'sha zavod bilan hamkorlikda ishlaymiz. Tunukamizga 10 yillik kafolat bermoqda hozirgi biz ishlayotgan zavod. Mana bu kosmosni agar siz xohlasangiz o'zingiz darvozaxonangizga o'rnatib olishingiz mumkin bo'ladi. Biz sizga tayyor holatda chiqarib beramiz. Ya'ni mana shu kosmosni o'zimiz sotamiz. Bir donasi $160 dan sotilyapti. Agar biz o'zimiz xonadoningizga olib borib o'rnatib beradigan bo'lsak, yo'l kiralari olib borib o'rnatishlari ichida $200 atrofida o'rnatib beramiz, hurmatli obunachilar. Bu xonadonimizga 180 sm atrofida kosmosimizdan 2 dona o'rnatib berganmiz. Bundan kichkina razmerlarimiz ham bor. 120 sm-ligi $120 atrofida chiqadi. Hurmatli obunachilar, bemalol bizga buyurtma qilib bog'lansangiz, inshaalloh sizga mana shunaqa kosmoslarni ham yetkazib berish imkoniyatiga egamiz. Hurmatli obunachilar, mana qo'ldan kelgancha bu xonadonimizni video obzorini qilib berdim. Inshaalloh bu video roligimiz yillar davomida YouTube tarmog'ida turadi. Xonadon egalari ham 20 yil, 25 yildan keyin xonadonini, ya'ni ko'rishlik imkoniyatiga ega bo'ladi. Siz ham agar xonadoningizda mana shunaqa go'zal holatda va sifatli ko'rinishda tunukafon qilmoqchi bo'lsangiz, bemalol usta Shohruxbek jamoasiga ekrandagi telefon raqamlariga qo'ng'iroq qilib biz bilan bog'laning. Inshaalloh sizni xonadoningizni ham chiroyli holatda tunukafon qilib beramiz. Sog' bo'ling, salomat bo'ling, hurmatli obunachi. Bizning Andijon tunukafoni kanalini kuzatishda davom eting. Sizlar bilan men usta Shohruxbek bo'ldim. Rahmat hammaga.